Sakina. Qur'on birlashtirgan qalblar. 6-chi qism. Muallif Fahriya Yaqub. Sakinaga qo'shilib Halima xonim ham tunni qanday o'tkazganini bilmadi. Tun bo'yi namoz, Qur'on o'qidi. Tasbih aytib o'g'lining haqqiga duo qildi. Sakina ham Halimaga kecha aytgan gaplardan afsuslandi. Ertasi kuni nonushta tayyorladi. Halimani uyg'otdi. Salomlashib dasturxonga o'tirdilar. Halima xonimga choy uzatib, yerdan ko'zini uzmay, "Kecha sizga aytgan gaplarim uchun kechiring oyjon. Meni o'ylab aytmaganingizni kecha fahmladim. Yarangizga tuz sepib qo'ydim," dedi. Shunda Halima xonim, "Bo'lar ish bo'ldi qizim. Bekorga siqilganingiz qoladi. Siz men uchun, Usmon uchun, Zaynab uchun kuchli bo'lishingiz shart," dedi. Shu orada Zaynab ham uyg'ondi. Sakina kiyimlarini almashtirib, uni buvisining yoniga olib chiqdi. Halimaning chehrasi yorishdi. Zaynabni olib o'pib erkaladi. "Jonim mena, asalim mena. Buvisining qizida bu, malagim," deb quchoqladi. Sakina ichida, "Yaxshiyam Zaynab bor ekan. Bo'lmasa siqilib qolar ekanlar," dedi. Zaynabni erkalab turib, "Sakinaxon, qon bosimimni o'lchab qo'ying. Negadir boshimning og'rig'i o'tib ketmayapti," dedi. Sakina oshxonadagi dorilar turadigan qutining ichidan qon bosim o'lchaydigan asbobini olib kelib o'lchadi. O'lcha bo'lib ko'rib qo'rqib ketdi. Halima xonimga sezdirmasdan tabassum qildi va "Ozgina oshib toyjon, nima qilay? Ko'k choy damlaymi?" dedi. Halima xonim, "Mayli, faqat limon ham soling, tez ta'sir qiladi," dedi. Sakina shunday qilib unga g'amxo'rlik qildi. Halima xonim ham Sakina ham bir-birlariga o'rganib qolishgandi. Oradan 3 kun o'tdi. Halima xonim Sakina bilan Usmonga berib yuborilishi kerak bo'lgan narsalarni tayyorlashardi. "Halima xonim, qalin kiyimlarni soldingizmi?" "Ha, soldim. Do'ppilarni, kitoblarni, yana Qur'on ham soldim." "Ovqatni o'zingiz solasizmi?" dedi Sakina. "Ha, o'zim solaman. Yana Zaynabning kiyimini ham soling." "Xo'p, hozir," deb ichkariga kirib ketdi. Anas narsalarni olib ketishga kelgandi. Halima xonimga salom alik bergandan so'ng qamoqxonaga narsalarni olib kirayotganda oziq-ovqatni yarmini olib qolishmaydimi? O'sha yerdagi bitta odamni gaplashdik. Qo'liga 1-2 so'm bersa, tegmasdan bus-butun Usmonga berarkan. "Xavotir olmang," dedi Anas. "Ishonchli odammi?" "Ha, ishonchli odam ekan. Bir haftada bir marta narsa kirgizish mumkin ekan. Lekin u odamga xohlagan paytingiz pul berib kiritsangiz bo'larkan. Yaxshi bo'libdi. Shunga ham o'ylanib turgandim. Men ham borsammikan? Bormasam o'lib qolaman. 3 kun ko'rmadim bolam bechorani," dedi yig'lamsirab. "Borganingiz bilan sudgacha ko'rsatishmaydi. Men ham rosa harakat qildim bo'lmadi. Narsalarni ham beramanu, ko'rolmay qaytib kelaman doim," dedi. "Mayli unda." Eshik orqasidan Sakina unga Zaynabning oppoq paypog'ini Halima xonimga uzatdi. Uni Anasga olib berib, "Halima xonim, buni ham berib qo'y bolam," dedi. Anas uni ham olib, uydan xayrlashib chiqib ketdi. Halima ko'z yoshlarini artib, tasbih aytib o'tirar, Usmonni tezroq bu musibatlardan xalos bo'lishini so'rab duo qilardi. Onaizor umrida birinchi bor farzandidan bunchalar yiroqda edi. Uning ahvolini bilmas, har xil yomon tushlar ko'rib chiqardi. Qo'llarini duoga ochib, "Allohim sabr ber," deb so'rardi. Yaxshi ham Zaynab bor. Usmonni sog'inganda unga ovunchoq bo'ladi. G'am tashvishlarini aritadi. Inson shunchalik bir-biriga o'xshaydimi? Kichkintoy Zaynab Usmonning o'zginasi edi. Halima bu musibatlar sinovligini juda yaxshi bilgan. Isyon qilmasligi kerakligini tushunardi. Biroq bu ko'z yoshlar isyon belgisi emas, farzand sog'inchining kuchliligi belgisi edi. Dunyoga keltirdi. 24 yil u yig'lasa yig'ladi, kulsa kuldi. Bemor bo'lsa o'zi ham xasta bo'ldi.
Ona uchun farzandidan yiroqda bo'lish, birinchi marta uni ko'ra olmaslik qanchalar og'ir. Halima tasbih aytishda davom etar, bir payt telefon jiringlab qoldi. Paydarpay telefonini qidirib topdi. Qo'ng'iroq qilgan qizi Fotima ekan. Assalomu alaykum onajon, yaxshimisiz? Yaxshiman, alhamdulillah. O'zing, kuyov, uydagilar yaxshimi? Biz ham yaxshi, Allohga shukr. Sakina Halima xonimning yoniga kirdi. U telefonda gaplashib bo'lib Sakinaga, "Bugun Fotimalar kelarkan, tayyorgarlik ko'raylik." Ular Fotimaning kelishiga tayyorgarlik ko'rishdi. Yuzlaridagi g'amni unga ko'rsatmaslikka harakat qilishardi. Ammo Fotima buni sezib qo'ydi. "Kenaya, tepaga chiqaylik" deb Sakinani yuqori qavatga olib chiqib ketdi. Eshikni qulflab, "Onam bolalar bilan ovora bo'lgan paytda bir ish qilamiz" dedi. Shunda Sakina, "Qanaqa ish?" dedi. "Anava qizning dadasiga qo'ng'iroq qilamiz. Ochiqchasiga gaplashib olamiz. Akamni shu qamatganga o'xshaydi" dedi. Telefonini olib raqamini tera boshladi. Sakina uning telefonini olib qo'ydi. "Sudgacha tinch o'tiraylik. Agar hozir qo'ng'iroq qilsak, ahvol yanada og'irlashadi. Sudda menga tahdid qilishdi desa, nima bo'ladi? Hamma narsa tinchib, akangiz chiqib olsalar, nima qilishni o'zlari biladilar" deb telefonni o'chirib qo'ydi. Fotima ikkalasi kelishib pastga, Halima va bolalarning oldiga tushib ketdilar. Halima xonimga esa hech narsani aytmadilar, bildirmadilar. Bolalar bilan vaqt qanday o'tib ketganini sezmay qoldilar. Bolalarni uxlatib, uchovlari o'zaro dardlashib o'tirdilar. Fotima piyolasidagi choyni ichib yutungach, dabdurustdan uyga bostirib kirsa, "Akamni olib ketishsa-ya, xuddi tushga o'xshaydi. Qo'rqinch bir tush" deb ko'zlariga yosh oldi. Halima ham, "Biz ham hayronmiz. Bolamning o'sha kungi holatini eslasam, ezilib ketaman. Jinoyatchidek qo'llariga kishan taqdilar. Bag'rimdan olib ketdilar. Umrimda undan bunchalik uzoq muddat yiroqda bo'lmaganman. Madinaga ketganda ham hech bo'lmasa telefondan ovozini eshitardim. 3 kun men uchun 3 asrday tuyulyapti. Alloh baxtingizga meni sog' salomat qilsin" dedi. Fotima onasining hiqillab yig'layotganini ko'rib, "Ona, nega yig'laysiz? Alloh xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Akam tez orada chiqadilar. Avvalgidek bo'ladi hammasi" dedi. Shunda Halima, "15 kun ku amallab sabr qilarman. Oylarga ulanib ketmasin ilohim. Yana ko'rmasam bilmayman. O'lib qolaman" deb yig'ladi. Shunda Fotima, "Oilamiz boshiga shu kunlarni solganlarga Alloh kifoya qilsin. Bizga nima qilgan bo'lsalar, bundan battari yo'liqsin ularga. Yig'lamang" dedi. Sakina ham ko'zlaridagi yoshni to'xtatib, sabrli va kuchli bo'lishga harakat qildi. Ammo ko'zlari yoshga to'lgach indamay hammomga kirdi. Jo'mrakni katta qilib ochdi. Ovozini chiqarmay, yuziga goh suv sepib, soatlarcha yig'ladi. Soatlarcha. "Allohim, yordam ber. Sabr ber" deya yig'lardi. Yoriga va'da bergandi. Kuchli, sabrli, matonatli bo'lishga. Onasini, qizini unga omonat qilingan, har qanday holatda ham metin irodali bo'lishi, ko'zlaridan yosh oqizmasligi kerak. Qo'lidan kelarmikan? Ojiza emasmi? Ishongan, yelkasiga boshini qo'yadigan yori undan yiroqda-ku. Sakinaga hamma dardini aytardi. O'chi, kuchli bo'lishga majbur. Dardini faqat joynamozi yonida, sajdada Allohga bayon qilardi. Ba'zan shayton vasvasa qilar, keyin esa ko'ngliga turli gumonlarni solardi. Bir kun kuchli yomg'ir yog'di. Derazadan yomg'irni kuzatib turarkan, o'tmishdagi Sakinaning gaplari yodiga tushib ketdi. Kulimsiradi va ichida, "Qachon men ham odamga o'xshab yashar ekanman derding ya Sakina? Uyingni teshik tomidan qutulishni istarding. Alloh senga o'shanda qasrlarning bekasi bo'lishingni yozganini bilmasding. Eh, mening nolib charchamagan Sakinam. Qur'onni yodlay olmadim" deb oh chekkan paytingda Alloh sening qadaringa hofizi Qur'on va qoriyalik saodatini bitganini
hatto xayolingga keltirmading. Seni jannat kaliti bilan mukofotlantirgan qiz ne'mati kimlar uchun armon ekanini anglamay, Robbinga hamd aytmay turib, boshingga musibat tushsa, nima uchun deya isyon qilmadingmi? Sakinam, Alloh senga bergan shuncha ne'matlar oldida bu musibat nima bo'libdi? Pashshachalik qiymati yo'q-ku. Sen sabr qil, Sakinam. Alloh biz bilandir dedi. Sabr va ixlos bilan o'zini matonatli tutar, xatmi Qur'on qilar, duo qilib, tinmay sadaqa berardi. Allohning mukofoti ham, sinovi ham shudir. Sinovi ham xushdir. Alloh yo'lida qulligimizni ado etish nasib aylasin. Usmon qamoqxonada o'tirar ekan, ozodlik qanday ulug' ne'matligini his qilardi. Avvallari bu haqida o'ylab ko'rmagan. Bunday savdolar boshiga tushgandan so'ng inson naqadar noshukr ekanligini bilgandi. Panjara ortida o'tirganiga 3 kun bo'lgan bo'lsa, faqat erkin nafas olib nafas chiqarishdagina yonida odam turmas, qorovullik qilmasdi. Istagan payti hatto haloga chiqishiga, ibodati uchun tahorat olishga imkoni yo'q edi. Qattiq va birgina to'shakdan iborat bo'lgan kravatida sovuqdan ustiga choyshabini yopib yotar edi. Eshigi ochilib, oilasi tomonidan yuborilgan kiyimlar topshirildi. Kiyimlarni kiydi. Qish yaqinlashgani sayin qamoqxona sovib ketgandi. Ozgina isigandek bo'lgach, kiyimlar orasidan jannati bo'lgan Zaynabning kichkina oppoq paypog'iga ko'zi tushdi. Uni olib hidladi. Qizalog'im, jannatim mening deb ko'zlari yoshlandi. Zaynab tug'ilmasidan oldin u uchun birinchi olgan buyum edi. Naqadar jajji va yoqimtoy. Qalbiga ilk bor ota degan tuyg'uni solgan jajji paypoq. Qiziq, yana qancha qamoqda o'tirarkinman? Zaynabning shirin davrlarini ko'ra olamanmi? Ilk qadam tashlagan paytlarda yonida tura olamanmi deb o'yladi. Mahmud uning xomush chehrasiga qarab turib, "Nima bo'ldi senga, shahzoda? Nechun xomushsan? Yoki uydagilaringni sog'indingmi?" dedi. Usmon, "Ha, sog'indim. Duogo'y onamni, singilimni, ayolimni va hali meni tanib ulgurmagan bolamni," dedi. Mahmud ham mahzun bo'lib, "Bolang qizmi, o'g'ilmi?" Qizaloq, "Bola tarbiyasida otaning o'rni beqiyos. Necha yosh bo'ldi?" "Tug'ilganiga bir hafta yo 3 kun bo'ldi." "Hali juda kichik ekan," deb xursindi. "Ha, juda," deb u ham xursindi. "Ota bo'lish qanday baxt, shunday emasmi?" "Albatta. Ayniqsa qizning otasi bo'lish undan-da ulkan baxt." "Mahmud, oila qurmaganmisan?" Mahmud kinoyali kulib qo'ydi. "Men deylarga oila uval," dedi. "Bu nima deganing? Sen ham baxtli bo'lishga haqlisan." Mahmud yana kulib, "Xohlasang, senga sevgim tarixini aytib beraman. Keyin mendan nafratlanib qolasan," dedi. "Aytchi, balki birgalikda yechim toparmiz." Mahmud o'tmishini so'zlar ekan, afsus chekayotganlari bilinardi. 23 yoshga kirgan, kuchaygan paytlarim edi. Pul, fahsh, fasodda gullagan davram. Ayollar ham atrofimda ko'paya boshlagan. Men esa nafsim yo'lida ulardan foydalanardim. Yosh qizlarni boshini aylantirib, o'qiydigan joylariga borib, chin oshiq rolini ijro etar, sodda qizlar laqqa tuzog'imga tushardi. Bir kuni shunday kunlarning birida bir qizni uchratib qoldim. Boshqa qizlarga o'xshamasdi. Uzun, yopiq kiyinar, hijob o'ragandi. Xudo haqqi, bu qizni ham boshini aylantiraman deb qasam ichdim. Har kuni uni ko'rgani borar, sovg'alar olardim. U hatto ko'zlarimga tik boqmas, olgan sovg'alarimni qabul etmasdi. Bir kun o'ylagan rejam amalga oshmagani uchun u qizning yo'lini to'sdim va nega bunday qilayotganini so'radim. Uni boshini aylantiraman deb o'zim uni yaxshi ko'rib qolgandim. Xudo haqqi, sevardim. Ammo u zino qilolmasligini, Allohdan qo'rqishini aytdi. Qizning oilasini surishtirdim. Otasi o'lgan, onasi erga tegib ketgan. O'zi esa tog'asining uyida sig'indi bo'lib yashar ekan.
qizga sovchi qo'yganimda darrov rozilik berib fotiha qilishdi. U bilan uyida uchrashdim. U sizga turmushga chiqishga roziman. Faqat to'yda ichkilik qo'ymaysiz. Aralash to'y bo'lmaydi. Qimor o'ynashni, qimorxonani yopasiz. To'ydan keyin ichishni, chekishni tashlaysiz. Namoz o'qiysiz deb shart qo'ydi. Men rozi bo'ldim. Aytganidek qildim degandan so'ng bir pas sukut saqladi. Sukutdan so'ng yana davom etdi. Qimorni ichishni tashladim. Biroq namozga bora olmasdim. Shayton yo'l qo'ymasdi. Uning hech bo'lmasa juma namoziga borib turing degan so'zlaridan so'ng u juma namoziga qatnar, u yerdagilar nima qilsa shuni takrorlardim. U shunga ham xursand bo'lar, hidoyatimni so'rab duo qilardi. Oradan 5 yil o'tdi. Farzandimiz yo'q edi. Bormagan joyimiz qolmadi. Shifokorlar hech qanday kasallik yo'qligini aytar, lekin nega farzand ko'ra olmayotganimizga tushunmasdilar. Uni sevardim, ammo farzand tug'ib bermaganiga uni aybdor deb bilar, jahl qilar, keyin uzr so'rab yurardim. Bir kuni ko'chadagi bir oshnam, "Xotining tug'mas ekan, kimsan Mahmud befarzand o'tib ketar ekan-da" deb ustimdan mazah qilib kuldi. O'sha kuni oyoqda tura olmaydigan darajada mast bo'lib uyga bordim. Shaytonim kuchayib ketib, meni ko'rib yonimga kelgan ayolimning "Nega aroq ichdingiz? Axir va'da bergan edingiz-ku" degan gapini ko'tara olmay, unga qo'l ko'tardim. Muvozanatini yo'qotib, yerga yiqilib, hushidan ketdi. Kayfim tarqab, uni turtdim. Uyg'onmadi. Shifoxonaga olib bordim. Bir soatdan so'ng shifokor "Xotiningiz 2 oylik homilador ekan, ammo kuchli zarba tufayli bolasidan ayrildi. Biz qo'limizdan kelganini qildik" dedi. O'zimni qotildek his qildim. Devorga boshimni urar, o'zimga kela olmasdim. Ayolimning yoniga kirdim. Uzr so'radim. U men bilan ajrashishini, ortiq men bilan yasholmasligini aytdi. Oyoqlariga yiqilib, "Iltimos unday qilma. Men sensiz yasholmayman" dedim. U esa, "Men Allohdan qo'rqmaydigan, haromdan tiyilmaydigan odam bilan yashay olmayman" dedi. Tuzalgach ajrashdik. Men eski holimdan besh battar ahvolga tushdim. Qimorsiz, aroqsiz tura olmaydigan bo'lib qoldim. O'z bolamni aroq sababli o'ldirganim yetmagandek, o'zimni ham o'ldirdim. Oradan bir necha yil o'tgandan so'ng ko'chada ayolimni qo'lida bola va baxtiyor chehra bilan ko'rib qoldim. U meni tanimagandek o'tib ketdi. Bu holatdan siqilib, botqoqlikka cho'kib ketdim. O'sha kuni jahlimni tiyib, haromni ichmaganimda bularning bari meniki bo'lgan bo'larmidi? Meni Alloh kechirmasa kerak deb so'zlarini tamomladi. Usmon Mahmudning huzurli sevgi qissasini eshitib, oxirgi aytgan so'zlarga javoban "Allohning rahmati g'azabidan ustun bo'lgan zotdir. Gunoh eshigiga kirgan avortga yo'l yo'q deb o'ylaganingda tavba degan eshik borligini ham unutma. Alloh rahmatining bir bo'lagini yer yuziga tushirdi. Qolgani uning huzuridadir. Nega tavba, istig'for orqali najot topishingga ishonmaysan? Alloh taolo o'ziga tavba bilan qaytgan bandasini qabul etmaslikdan hayo qiladi. Alloh urushdan tirik qaytgan o'g'lini kutib, unga mehribonlik qilgan onadan da mehribon va rahimlilarning eng rahimlisi, kechirimlilarning eng kechirimlisidir. O'tmishda musulmonlarga adovat qilgan, azob bergan, dinga dushmanlik qilgan qanchadan qancha mushriklarni Alloh qalbiga hidoyat nurini tushirgan, ularga ofiyat bergan zot albatta seni ham af etadi. Tavba va chin pushaymonlik bilan Allohga yuzlanar ekansan, u seni kechirmas ekanmi? Ey Mahmud, Robbingga qaytishingga nima xalaqit beryapti? Shuncha yil shaytoning va nafsingga qullik qilganing yetmaydimi? Seni o'ziga bog'lab turgan dunyo fitnalaridan uzilib, chin yurakdan tavba et va Alloh tomon chop. Robbing rahmatiga shoshil" dedi. Mahmud umidsiz javob qaytarmay, ko'zlaridagi yoshni yashirib, boshini egdi. "Qanday ayt? Qanday rahmatidan umidvor bo'lay? Men unga loyiqmidim? Umrim fasodda o'tdi. Sevganlarim meni tark etdi. Qanday tavba qilay? Qanday?
Hatto gunohim ko'pligidan qay biriga tavba qilishni ham bilmayman. Alloh seni gunohlaring dengiz ko'pigicha bo'lsa ham af etadi. U tomon birgina qadam tashlashning o'zi kifoya. U sen tomon yuguradi. Malikul mulk bo'lgan zot seni kutyapti, Mahmud. Unga qaytishingni xohlayapti. Buni nahotki sezmayapsan. Nafsing, shaytoningni unut va seni af etguvchiga yuzlan, dedi yo'g'on va ruhlantiruvchi ohangda. Usmon Yusuf alayhissalomning da'vatlari kabi uni tavbaga, Allohga qaytishga chaqirardi. Har kecha Allohdan, Allohim dilimga, tilimga ilhom bergin. Bu ilhom bilan insonlarni sening yo'lingga yo'llay. O'zing menga madad va quvvat bergin. Ya Robbil alamin, deya duolar qilar, Allohdan tinmay so'rardi. Bugun uning duolari amalga oshgan, Mahmudning qalbi islom va tavba uchun yumshagan edi. Ko'zlaridagi yosh bilan Usmonga qaradi. Menga qanday tavba qilishni o'rgat. Allohga birga yuzlanaylik, dedi. Usmonning tillari ulug' Mavloga hamd aytishdan tolmas, Mahmudni quchib, Allohning rahmatiga xush kelibsan, Mahmud. Mahmud sevinch va tavba yoshlarini artib, xaloga bordi. Sovuq suvda g'usl qildi. Biroq badani bu sovuq haroratni sezmas, qalbidagi ixlos otash bo'lib yonayotgan, tezroq Alloh uchun sajda qilishni istadi. Bo'lgach xonaga kirib tavba qilishga tayyor ekanini aytdi. Ikkisi namozini ado etish uchun qibla qayerda ekanligini bilolmay, qiynalib zo'rg'a namozni ado qildilar. Mahbuslar saqlanadigan xona tor va qorong'u, chiroq ham yo'q. Birgina darchaning teshigidan oyning nuri tushib turardi. Usmon bilan Mahmud namoz o'qib, Robbilarga tavba etdilar. G'aflatda yashagan Mahmud endi yo'q edi. Uning o'rniga Allohning islom yo'lida barcha narsaga tayyor shijoatli polvoni turardi. Usmon bilan birgalikda namoz o'qir, tasbih aytar, takror tavba qilib, tizzalari og'riqdan shib tolsa ham joy namozdan turgisi kelmasdi. Qalbida Allohga nisbatan shirin tuyg'u bor edi. Shaytoni endi uning iymoni tavbasi oldida pasayib qolgandi. Bir kuni har kungidek namoz qilib bo'lgandan so'ng Mahmud, Alloh qanchalik mehribon zota, birgina tavba bilan unga yuzlangandim. U esa qalbimga iymon tuyg'usini soldi. Men hech qachon bunday huzur totmaganman. Ka'ba atrofida aylanib, Allohga labbayka Alloh deb aytayotgandekman. Kecha xufton namozidan so'ng duo qildim. Allohim, baytingni tavof qilishni xohlayman. Hajarul Asvadga yuzimni suray degandim. Uxladim. Tushimda Makkaga boribman. Ka'bani tavof qilmoqchi bo'lib, unga yaqinlashgach, bu tushum emas, o'ngimda sodir bo'lgandek edi. Tavof qildim. Qayerdandir azon sadolari eshitilib, uyg'onib ketdim. Qarasam, sen bomdodga turgan ekansan. Shunda Usmon, Alloh seni ajri bilan mukofotlasin, ey Mahmud. Alloh qilgan tavbalaringni qabul etibdi, dedi. Shunda Mahmud, Alloh sendan rozi bo'lsin. Qiyomatli do'stimsan, Usmon. Bu yerdan chiqishim bilan qimorxonani yopaman. Ertaga peshinda bu yerdan ketaman. Senga qo'limdan kelgancha yordam beraman. Ozodlikka chiqqanimda seni qanday topsam bo'ladi? Usmon qo'liga qog'oz qalam olib, Anasning raqamini yozdi. Qog'ozda yozilgan raqam mening do'stim Anasniki. Nimani so'ramoqchi bo'lsang, unga bog'lanasan, dedi. Usmon va Mahmud bomdod namozini o'qib, zikr qilib o'tirardilar. Usmon Qur'on tilovat qilar, Mahmud esa uni tinglardi. Keyin Mahmud, "Bu qaysi sura?" deb so'radi. Shunda Usmon, "Yusuf surasi," deb javob berdi. "Juda go'zal o'qiyapsan," dedi havas bilan. Yana o'ylab turib, "Yusuf qissasini menga gapirib bera olasanmi?" dedi. Shunda Usmon, "Bu Qur'ondagi eng go'zal va ibratli qissa Yusuf surasidir. Yaxshilab eshit va o'zingga kerakli xulosani ol," dedi. Usmon Yusuf alayhissalomning qissalarini Mahmudga so'zlab berar, Mahmud esa uni tinglab o'tirardi. Yusuf alayhissalom
Zulayho tufayli zindon band etilgandagi so'zlarini aytib berarkan, Mahmud xuddi yonimda Yusuf o'tirgandek bo'lyapti dedi. Usmon ko'zlari yoshlangandek bo'lib, men Yusuf alayhissalomdek bo'la olarmidim dedi. So'zlab bo'lgach Mahmud, sen bu zamonning Yusufisan Usmon dedi. Sakina va Halima xonim kun sanab yashardilar. Biri jondan ortiq ko'rgan farzandini, biri sevgan insoni va bolasining otasini kutardi. Sakina Usmonni boshqa ko'rolmaslikdan qo'rqar, Zaynabning otasiz ulg'ayishini xohlamasdi. Usmon yo'qligini Zaynab ham sezgandek go'yo. Yig'lashni boshlarkan, Sakina qulog'ining tagiga Yusuf surasini qo'ydi. Zaynabning dum-dumaloq ko'zlari porlab, atrofga nazar solardi. Kimnidir qidirayotgandek, kimdir uning hayotida yetishmayotgandek ko'rinib turardi. Bolajonim, sen ham uni sog'indingmi? Menga o'xshab axtaryapsanmi uni deb yig'lab yuborardi. Lekin ko'z yoshlarini hech kimga ko'rsatmas, ochiq chehra bilan yurardi. Ko'z yoshlarini ko'rsatsa, erining kuchli bo'l degan so'zlarga amal qilmagan bo'lishidan cho'chir, sabr tilab, tabassum qilib yuraverardi. Peshin vaqti ham kelgach, Mahmud ketishga tayyorlandi. Peshin namozini o'qigach, eshiklari ochilib, ichkariga bir odam kirdi va Mahmudni olib chiqishini aytib kutib turar. Mahmudning esa Usmondan uzoqlashgisi yo'q edi. Uni mahkam quchoqladi. Men kelaman Yusufim, kut meni dedi. Sen bilan yo'limiz masjidda, Ka'bada tutashsin Mahmud. Boshqa bu yerni ko'rmaylik dedi. Mahmud ko'zlari yoshlandi. Hidoyatiga sababchi bo'lgan insonni qoldirib ketish qanchalik og'ir. Allohga omonatsan Usmonim deb u yerdan ketdi. Usmon ikkisi qisqa vaqt ichida bir maqsad va yo'lda birlashgan birodarlarga aylanishdi. Alloh uchun bir-birlari bilan do'st tutingandilar. Mahmud uyiga yo'l olarkan qalbidagi o'sha his hamrohlik qilardi. Uyiga borib aroqlarni sindirdi. Allohdan uzoqlashtiruvchi barcha narsani uyidan yo'q qildi. Birinchi bor masjidga borib asr namozini o'qidi. Tasbih aytib Usmonni duo qildi. Masjiddan chiqarkan u yerda o'ynayotgan bolalarni o'pib, shirinliklar sotib olib bolalarga tarqatdi. Masjiddan uzoqlashgisi kelmadi. Alloh uni qattiq bag'riga olgandek his qildi. Keyin Usmon bergan raqam yodiga tushdi. Masjiddagi o'rindiqqa o'tirib, ko'ylagining cho'ntagidan raqamini olib telefon qildi. Anas go'shakni oldi. U Alining kitob do'konida Ali bilan sud haqida gaplashib o'tirardi. Telefonni olib, "Alo" dedi. "Alo, assalomu alaykum. Men Mahmudman. Siz Anas bo'lsangiz kerak" dedi. "Ha, men Anasman. O'zingiz kimsiz?" dedi. "Men Usmon bilan qamoqda tanishdim. Unga yordam bermoqchiman. Usmon menga sizning raqamingizni berdi. Qayerda uchrashsak bo'ladi?" dedi. "Hozir sizga bir manzil jo'nataman. Shu yerda uchrashib gaplashib olamiz" dedi va manzilini jo'natdi. Anasning yonida o'tirgan Ali kim ekan deb so'radi. Usmonning qamoqdagi tanishi ekan. "Usmon yaxshimikan? So'radingmi?" "Hozir shu yerga keladi. So'raymiz" dedi. Yarim soatlardan so'ng Mahmud keldi. Ali va Anas bilan tanishib salomlashdi. Anas Usmonning ahvoli yaxshimi deb so'radi Mahmuddan. "Yaxshi deb bo'ladimi bilmayman. Sabr qilib o'tiribdi" dedi. "Qiynoqqa solishmadimi?" deb so'radi Anas. "Menimcha yo'q. O'zi bugun chiqdim qamoqdan. Sudgacha tegmaymiz" deyishganiga biz ham ishonib o'tiribmiz. Terroristlikda ayblangan odamni xohlagan payt qiynoqqa solishlari mumkin. Ammo mening tanishlarim ko'p. Ular bizga ichkaridagi vaziyatni aytib turishadi" dedi. Shunda Anas, "Usmonga tuhmat qilgan odamni kimligini bilamiz. Unga qarshi dalillarimiz ham bor. Kim ekan o'sha kimsa?" deb so'radi. Hikmat deganlari hamma biladigan hikmat boy emasmi? Xuddi shunday. Siz qayerdan bildingiz? Qamoqxonada uning laychalari yurganini ko'rgandim. Nima? Hali u yerda ham uni odamlari bormi? Ha, ayniqsa Usmon qamoqqa kelgan kuni laychalari ko'payib qoldi. Unga qarshi dalillaringizni tobora ehtiyotkorlik bilan yashiring. Undan hamma narsani kutsa bo'ladi.
Sakina o'zini chalg'itish, g'amlarini unutish uchun kitoblar o'qir, Qur'on tafsiri va hadis bilan shug'ullanardi. Zaynabni bir qo'liga olib, hadis kitobini olib o'qir. Zaynab ham shu yerda injiqlanib yig'lamasdi. Hadis kitobini o'qirkan ko'zi bir hadisga tushdi va o'qiy boshladi. Jabroil alayhissalom kelib, menga shunday dedilar: "Xohlaganingcha yasha. Baribir o'lguvchisan. Xohlagan kishingni sev. Baribir undan ayriluvchisan. Xohlagan amallaringni qil. Baribir o'shanga yarasha jazo oluvchisan. Va bilginki, mo'min kishining sharafi kechalari bedorligi va izzati esa yetimlardan tama qilmasligidir." Shu hadisni o'qirayotgan "Xohlagan kishingni sev. Baribir undan ayrilguvchisan" degan joyini tahlil qilardi. Allohim, men sening qadaringga taslimman deb yig'lab yubordi. Zaynab onasining yig'laganini sezib, og'izlarini qimirlatib qo'yardi. Sakina yoshlarini artdi. Qizi uni bu holda ko'rishini istamadi. O'ylab qoldi. Bir necha kun oldin yonimda o'tirgan sevgilim hozir yo'q. Alloh chevarzotda, bekorga bu ishlar sodir bo'lmayapti. Bejizga shu hadisni menga o'qishni vasila qilmadi Alloh. Men sevgilim va iymonim bilan sinalyapman. Allohim, bu yo'lda iymonimni baquvvat qil. Isyon qilib gunohkor bo'lishdan senga sig'inaman dedi va hadis kitobini yopib, Qur'onni lavhning ustiga qo'ydi. Zaynabni olib Qur'on o'qidi. Yusuf alayhissalom va Yunus alayhissalomlarning duolarini o'qirdi. Allohdan musibatlarni artishni so'rab duo qilardi. Jajji Zaynab ham Qur'onni juda yaxshi ko'rar, onasi to'xtab dam olsa, o'qimagunicha g'inshinib yig'lardi. Qur'onga muhabbatlari buyuk bo'lgan ikki qalbdan hosil bo'lgan meva samarasi edi. Qur'on o'qirkan Oli Imron surasining "Hasbunallohu va ni'mal vakil", ya'ni "Bizga Allohning o'zi kifoya, u vakillikka o'ta loyiqdir" degan oyatiga kelganida "Allohim, menga o'zing yetarlisan" dedi. Yana o'qishda davom etdi. Agar barcha banda "Hasbunallohu va ni'mal vakil" deb aytib yursalar, ularga yomonlik yetmaydi. Allohning ne'matiga erishadilar. "Allohim, menga o'zing yetarlisan." Sakinani ko'rgani Xosiyat va Sumayya keldilar. Suhbat, u bilan suhbat qurib, bolalar bilan bo'lsak siqilib yurmaydi, ovunadi degan maqsadda kelgandilar. Salomlashib, bolalarni uxlatib bo'lgach Sumayya, "Hazrat aytayotganlarida eshitib qoldim. Usmonni qamalishiga bir ayol sababchi ekan" dedi. Sakina unga o'girildi va javob bermoqchi edi hamki, Halima xonim kirib qolib gapni bo'ldi. Halima xonim Zaynabni olib, ular o'tirgan xonadan chiqib ketdi. Sumayyaning savolidan Sakinaning ustiga sovuq suv quyilganday bo'ldi. Sumayyaga o'girilib, "Nima bo'lgan bo'lsa, hammasi Allohdan. U ayol shunchaki sababchi edi." Sumayya uning ko'nglini og'ritib qo'yganini sezdi va "Ko'nglingizga olmang. Kimligini bilgim kelgandi" dedi. Xosiyat ham gaplariga qo'shildi. "Kim ekan o'sha qiz o'zi? Oilali erkakni qamatadigan" dedi. Shunda Sakina, "Men ham bilmayman u qizning kimligini. Oyijonni aytishlaricha Hikmatboy degan odamni qizi ekan. To'ydan oldin rosa bularga tegmoqchi bo'lgan ekan. Menga uylanganlarini eshitib, tarki dunyo qilib qasam ichibdi. Qizimiz dunyoga kelgan kuni chidolmay o'zini osibdi. Otasi qizning ahmoqligi tufayli, erimni qamatdi" dedi. Shunda Xosiyat, "Hikmatboyning qizi degin. Qizlik uyimda u bilan bir mahallada turardik. U qizni ko'rganman. Usmonga umuman to'g'ri kelmasdi. O'zini rosa ilmli, taqvodor ko'rsatayotganga o'xshardi. Yana hammamizning qilgan amalimiz Allohga ayon. Lekin u qiz ko'pincha riyo uchun amal qilganga o'xshab tuyulardi" dedi. "Va yana sen umuman siqilma, xo'pmi? U haqida o'ylama, kelishdikmi? U Allohdan, oxiratdagi holidan qo'rqsin. Hofizi Qur'on ilmli bir odamga tuhmat qilishdan qo'rqmabdimi? Demak, Alloh unga qahr qilgani shu" dedi. Sakina, "Men ku bardosh berishim mumkin, lekin bechora qaynonam, qaynisinglim,
Hali ota mehriga to'ymagan qizimni ko'rsam tamom bo'lib qolaman. Qaynonam ham siqilganini bildirmaslikka harakat qilyaptilar. Baribir onada yig'lamayapman deb yig'layveradilar. Qon bosimlari oshib ketadi. Ularga ham bir narsa bo'lmasin deb qo'rqaman dedi. Shunda xosiyat, ilohim, boshingizga nimani solgan bo'lsalar, Alloh ularga bundan 100 barobarini bersin. Amin, amin, aytganing kelsin deb ma'qullab qo'ydi Sumayya. Allohning o'z hisob-kitobi bor. Allohni unutganlari bilan Alloh ularni unutarmidi deb gapini tugatdi Sakina. Davomi bor. Sakina.